Yangi ko'ylaklaringiz qayerda? Mana bu yoqdagi ko'ylaklarimizni ko'ring, hammasi yangi keldi. Shahlo, men bu yoqdaman. Voy bu chiroyliligini. Qali, chiroylimi? Ha, degonajon, nimalarni xayol qilyapsan? Voy Shahlo, shunaqa ham ichimga sig'may ketyapman. Buncha shoshilmasang. Hali ko'rasan. Dunyodagi eng chiroyli, eng baxtli kelin bo'laman. Chiroylimi? Ha, juda ham. Alo. Hozir oldimda odamlar bor edi, kengroq gaplashaylik. Agar xolasiz Turkiyaga borib kelamiz. Nima qilamiz o'tdi? 5-6 kun dam olib kelaman. Nima? Dam olib kelamiz demoqchi edim. Unda Bagamorollarga boraylik. Bagamorollari? Bo'ldi. Bagamorolmish. O'z Nazarbekga chiqmagan o'tda nima bor ekan? Nima? Ha yo'q, nazarimda samolyotda ketayotganga o'xshaymiz. Ketdimi? Hurmatli bolalar. Bugun biz rasm darsida sizlar bilan kelin suratini chizamiz. Tushunarlimi? Ha. Xo'p, kelin kim bo'ladi, ustoz? Bilmadim. Agar jiya tasavvur qila olmasanglar, kelin qiyofasida meni suratimni chizinglar. Bo'ladimi? Ha. Marhamat, o'tiring, boshladik. Ustoz, rasm o'xshabdimi? Rasm. O'xshabdi. Xuddi o'zimga o'xshagan. Rahmat. O'tira qol. Kechirasiz. Oy. Rasmni bermaysanmi? Piyozli, gazda, tandirda qilgan pirojkilar bor, o'z qo'lim bilan kelinglar, kelinglar. Hey, hey! Voy, tirikchilikni beliga tepib turing. Damuncha baqiraverasiz. Hey, bu yoqqa keling, mandan oling. Nima qilasiz, ulardan olib issiqqina non. Hey, Gulkar opa. Ha, nima bo'ldi sizga? Hanamoncha baqirib bozorni boshini ko'taryapsiz, opa. Ha, endi tirikchilikda aylanay, tirikchilik. Ha, kecha biz baqirsak, bizni urush beruvdiz-a? Ha, nima bo'pti? Biz ham tirikchilikda. Voy, men sizga to'g'risini aytaymi? Haligi Laylo bor-u jiyanim. Ha, hali jiyanim. Ha, ana shu erga tegyapti. Voy, ana chiroyli jiyanim. Voy, kimga? Voy, hozir aytaman-a, kelib qolinglar, bu yoqqa kelinglar. To'xtang-a. Ha, kimga tegyapti? Boyvachchaga, millionerga erga tegyapti. Bildingizmi, boyvachcha 4 ta zavodi bor ekan. Endi deng, man degan boyvachcha. Keling, keling, bu yoqqa keling. Undan keyinchi, haligi to'ydan keyin ular Gavanna orollariga borishar ekan. Gavanna? Ha. Voy. Hey, meadow mist o'shaqda bo'lar ekan da. Hey, bizning paytlarda yo'q edi. Hey, kelib qolinglar. Hey, bu yoqqa keling, issiqqina jizzali. Bilasizmi? Qaytishda mana u Londonga, Parijga ham kirib o'tishar ekan. Bosh siqib aylanib kelisharmish. Voy, rosa mazza qilishar ekan da. Rosa mazza qilishar. Voy, qarang, opa. Bizni ham qizlarimizga shunaqa joylardan ato qilsin-da, ilohim. Shunaqa to'ylarni qilaylik-a. Yo, ato qilsin ilohim. Hammamizga kelib qolinglar. Fransiyaga borib, Jak Shirak bilan ko'rishdingiz? Yo'g'i. Keyin ko'rsam men Jak Shirakka qalay soka dedim. Yo'g'i. U ham kelib qalay soka dedi. Rostdan. Ishonish qiyin. Isha. Voy.
Endi nima bo'ladi? Ana. Kelayla. Seni kutib turdik. Tanish bu ammamning qizi Zumrad. Yaxshimisiz? Qanaqa amma? Qanaqa Zumrad? Nima deb o'smas? Siz tushunmadim umuman. Sal sklerozroqda, xafa bo'lmaysan. Men ismim Zumrad emas, Shahnoza. Tushunmadim. Aytdim-ku, sal sklerozroq deb. Erkak gapida tursa bo'lardi, uyat lekin. Erkak gapda tursa bo'larmidi, tursa erkak gapda bo'larmidi? Tavba qildim-ey. Kim aldi o'zini? Masxara bo'lmadim. Sizga ishonib o'tiribman. Buni men sizdan kutmagandim. Nega aldavsiz? Ahmoq. Rahmat. Nima qila qo'yma o'zi? Hali Dilpus? Kesana urib ketgan. Mana bitta ovqatlanib qoladi bo'lmasa. Voy bolam, nima deyotganingni o'ylab gapiryapsanmi, a? Qarorim qat'iy, oyjon. Voy. Ha, rostdan ham ammasini qizi bo'lsa-chi? Qo'lini ushlab turganini o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Voy. Qo'ni qo'shnilarni oldida, qarindosh urug'larni oldida nima degan odam bo'lamiz-a? Fotihang bo'lgan bo'lsa, to'y kuning belgilangan bo'lsa, meni hayotimni oyi, mana shu qo'shnilaringiz belgilab bermaydi. Qarorim qat'iy. To'y bo'lmaydi. Voy. Voy. Ha, qo'shni to'yganmi? Ha, ha, to'yga, to'yga. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hayol bo'lsin. Qay ketyapsiz? To'ygami? Jiyandi to'yga. To'yga? Voy, voy, namuncha chiroyli bo'lib ketibsiz. Voy, kiyimlaringiz nasi yarashib turibsizga. Rahmat. Sumka ham dahshat-u, ha? Sarpami yo to'rtta perachka oldingizmi? Voy, sarpolar, asl sarpo. Mana uni ham jiyanimga sovg'a qilaman to'yga, to'yona. Ha? Ha, nimada ketyapsiz? Taksidami? Samolyotda. Kiyovim samolyot jo'natyapti. Kechirasiz. Ha? Alo? Keldingizmi, kiyov? Ha, yaxshi, hozir boraman. Ha? Samolyot qayerga qo'nibdi? Bochkaga. Voy. Mayli, yaxshi borib keling. Yoki masatga. Hayda bolam. Toshkentliklarga bir o'yin qanaqa bo'lishini ko'rsatib kelamiz. Xo'p. Voy. To'xta. Alo? Ha? Ha, Saodat. Ha, yo'ldamiz, ketyapmiz, ha? Voy. Nega? Ha. Bo'pti. Biror narsa qilarman. Uyga hayda. Tez. Hech kim ko'rmasin. Nima? Razvorot. Xo'p, xo'p. Voy bolam, ey, siqilganing bilan hech narsa o'zgarmaydi, jon bolam. Oyi, qishloqqa ketgim kelyapti. Voy. Rostammi? Voy, qanday yaxshi. Ha, qishloqqa borsang, bahri diling ochiladi. Voy, juda ham yaxshi o'ylabsan. Undan keyin chalg'aysan. Voy, bolajonim, haligi nima deydi? Maktabingda 3 kundan keyin bahorgi ta'til. Voy, juda ham yaxshi bo'pti, qizim. Ha, qo'shninikida to'y. Men chiqib, qo'shnilarni bir ko'ynini olib o'ynab kelay. Sen chiroyli qilib ovqatingni tayyorla, xo'pmi bolam? Voy, biram xursand qilding-ey, biram xursand qilding-ey. Yaxshi, borib keling. Xo'p bolam, xo'p. Ha? Hulkar opa?
Ha, namunca şaştiz pas bugün. Galat rağ bop durupsız. Ana günü bozardı boş izge köter yatıvdiz ha. Tüy yaman buldum ha. Ha? Vay. Ha? Kiyokken bakar mıyken? Vay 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 vay. Nimalar deyapsiz? Tövbe kıldım. Hamması zor buldu. Tüyem zor buldu. Kemagan artist qolmadi. Hammasi bir rovga kelib ketishdi. Voy, ayniqsa kelin salomga Saida Rametovani aytishdi. Ertalabgacha salom aytdi, bildingizmi? Voy, nima gunda g'alatiroq bo'lib turibsiz? O'shanga so'ratuvdim-da. Hey, ozgina noxush hol bo'ldi-da aylanay. Nima bo'ldi? To'ydan keyin haligi zaksga ketayotganda kuyovni yuragi pristup berib shundoq jon berdi. Voy bechora. Hey. Toba, zaks to'ydan keyin bo'ldimi? Ha, endi moda. Kim xohlasa oldin, kim xohlasa keyin qiladi aylanay. Voy, bo'pti. Voy, Layloni o'zi yaxshimi, jiyaniz tuzukmi? Stressda. Depressiyaga tushib qoldi. Qaltirab qoldi. Mamdoq qaltirab qoldi. Qishloqqa chaqirdim. Ha, bu yoqqami? Ha, mayli. Kuyovni hamma zavodlari, boyliklari Laylo jiyanimga qoldi, bildingizmi? Voy, anqarang. Ja, peshonasi yarqiragan jiyaningiz. Nimasini aytasiz? Hay opa, haligi zavodi bo'lgandan keyin to'rtta zavodi bo'lgandan keyin buyog'iga eram topiladi. Menga qarang. Shu Laylani o'zim kelin qilib qo'ysam nima deysiz? A? Isiriqingiz bormi? Isiriq tutatvoring hamma yoqqa. Ko'z tegmasin. Hop, hop. Bugungi darsimizda sizlar bilan skelet rasmini chizamiz. Tushunarlimi? Ha. Qani, boshladik. Laylo? Laylo, yaxshimisiz? Siz bilan gaplashsak bo'ladimi? Siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Anaqa Laylo, siz meni noto'g'ri tushundingiz. Men sizni juda ham to'g'ri tushundim. Men bolaga dars o'tishim kerak, chiqib keting. Laylo, chiqib keting dedim. Xo'p, o'z bilasiz. Mayli, yaxshi qolinglar. Ha, ustoz, bu amaki uyga vazifani bajarmabdimi? Bajaribdi. Faqat boshqasi bilan bajaribdi. O'tira qo. Xo'p. Jonri! Jep, balıq olip. Hep balığını koyup yakke. Kalıysan? Kalıysan? Yakışımsan? Senge bir gepe edeyim mi? Demek değilsen. Kışlağımızda hulkara bağlı milyoner ciyanı geliyordukken. Yok he. Bağsın ne kepsen mi? Agar o kızge me uylansam bilesem ne boladı? Hama muammalarımız içiladı. Karzımızdan kutulamız, pul doğru bulamız, boyup bitemiz. Rostan mı? O'ylab qo'yganman. Qo'y. Millioner qizni ko'rsatuvga olamiz. Qishlog'imiz to'g'risi ko'rsatib olib, zo'r TV'ga beramiz. Taniqli bo'lamiz. Hamma millioner qizlar taniqli bolalarni yaxshi ko'radi, tushundingmi? O'zimiz mashhur bo'lib ketganimizdan keyin. To'g'risini aytyapsanmi? Ketdikmi? Baliqchi. Ketdik. Kechirasken aka, Xumson qishlog'iga yetib kelganimizni aytvorarsiz. O'tib ketdingiz-ku qizim. To'xtating ay, shu kerak ekan. Shuni vaqtliroq yetib qo'ysangiz bo'lar ekan. Amaki, shu yerda to'xtatib yuborasizmi? To'xtayman, nima baqir-chaqir qilasiz? Rahmat, kenaya. Sog' bo'ling.
yerdan ozganmisan, nima qilib tursan yo'lda o'rtasida? Uzr, 2 soatdan beri birorta mashina ham to'xtamayapti. A nima mashina to'xtamasa, yo'l o'rtasida turmaysiz-ku? Bo'pti, o'tiring mashinaga. Obbo. Uy. Sizda mashina ham zavod bo'lmayapti. Ye ja oyog'ingiz yengil ekanda. Ko'm ko'k tog'larni qor bosdi, qo'shni qishloqni suv bosdi. Gadolarga itlar ham berurlar azor. O, zo'r qofiya yozib qo'yish kerak. Ha, Dilshod, nima bo'ldi? Ey, ko'rmaysanmi, buzilib qoldi. Arqoning bormi? Arqon bor, olib ketamiz. Qishloqqacha olib ketgan. Bo'ldi. Eshitdingmi, millioner kelin kelayotgan ekan qishloqqa? Ey, kelsa kelavermaydimi, menga nima? Eshini yop. Namuncha qo'polsiz? O'zi shunaqami? Hayot ham og'ir. Mashina ham og'ir. Qatdan kelsan o'zi? Shahardan. Xulkara mamo uyga kelyapman. Iya, uzr mehmon. Bizdan o'tibdi. Unday bo'lsa, o'zimni tanishtirsam. 4-chi avtobazani haydovchisi O'tamurodov Qosimjon bo'laman. Shunday qilib Laylaxon shahardan kelyapman deng. Ismimni qayoqdan bilasiz? Ha, endi qishloqimiz kichkina. Kim keldi, kim ketdi, hammasini bilib turamiz. Xohlaysizmi, qishloqni bir aylantirib kelaman? Yo'q, rahmat. Iloji bo'lsa mashinani sal tezroq hayding. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Unday bo'lsa kamera taqib oling, uchamiz. Qo'lingiz bering. Kerak emas. Yo'q. Mayli. Yaxshi. Bo'pti, Kamron, yaxshi bor. Mana meziyi. Bilaman. Ey, bilsiz nima qilardingiz odamni o'g'ira qilib? Ey, odamlarga ham hayronsan. Voy voy. Ey, to'xta. Ey, qayerga debsan, to'xta, ey. Ey, to'xta. Ey. Ajab unchalik bo'lmagandir, Qosim. O'lay agar. Menga shunaqa termilib qaradi. Uyalib ketganimdan ko'zimni boshqa qolib qochdim. Menimcha sevib qoldi yo. Kelib-kelib seni sevadimi, Qosim? To'g'risini aytayapman. Mashinam ichida uylanvorishimga sal qoldi. Yaxshiyam shunaqa qilmabsan. Mashinaning ichida to'y, tushguningcha farzand, uyga borguncha qarib ketarding, Qosim. Ey, Umar, hazillashma. Men rostdan aytayapman. Menga qara, u yaqinda erdan ajrashib chiqqan. Eri juda ham boy edi. Tushunyapsanmi? Essiz, uylanganmanda yo xotinga aytsammikan, rozi bo'larmikan? Nimani deyapsan? U meni sevadi. Senga qaramaydi. Xo'p, o'zi Layloni shularning hammasidan xabari bormi? Hali ko'rasan. Unga uylanaman. Menga qara Qosim, Shahlo nima bo'ladi? Unga o'zim tushuntiraman. Bo'pti. Sendan 5000. Bitta mandaringa? Nima, uylanyapsan-u? Millioner kelinga. Oling, dadasi Jizzadan yaxshi bo'pdimi? Ha. Laylo ol. Yapma. Kelib yaxshi qilding-da. Jizzani. Bo'plibsan. Ha, yoqdimi? Hali o'zingga bor. O'zing katta bo'lgan qishloq eslab. Ha, bir aylantir, voy. Ey, kechdi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'ta kam yordingku. Tinchlikmi? Yaxshimisiz? Haliga. Gapir. Masha, ko'chada o'tib ketayotgandik, qornimiz ochib ketdi. 10 ta pirajka berib yuboring. Yo'q, pirajka yemay o'l. 10 ta pirajka berib yubor. Soqqani cho'z. Ne arisa soqqani cho'z. Aha, xo'p. Ne do'dirdi bula? Yozib qo'ysa bo'lmaydimi? Nimani yozadi?
qayoqqa yozadi? Birinchidan men yozishni bilmayman. Men soqol ishi bilaman, tushundingmi? Qani? Mana. Yozib qo'ysa bo'lmaydi, soqol ichos. Naqd bu yog'i, naqd, uka. Ha, maqara. Nida o'tiraysan? Soqol ichos. Nistagami? Bo'ldi. Kerashgan oldingmi? Bor, shirin qil. Xo'p, yoqimli ichdaqa. Mehmon, xush kelibsiz. Rahmat. Hammasini bera qolingda. Ey, demaydi bu yog'iga, o'zimga kerak. Qani olinglar. Tirikchilikni man qilaman. Qani olinglar. Hay, qizim ke. Ko'rdingmi, millionerni? Ha. Bu qiz millionerga o'xshamaydi. Ey, men qizlar bilaman-ku. O'zi odatda boy qizlar bor-ku. O'zini mana shunaqa tutadi. Kam tortdi. Yo, oddiy kiyim bo'lgan-ku. Ey, sen qayerdan bilasan? Millionermi, millioner emasmi? Nima qilamiz endi? Ey, plan bor. Plan bor? Hmm. Kelishib ketdik. Hali boyib ketdik. Shunaqa mashhur bo'lib ketsan, John Reed, John Reed, John Reed. Tushundingmi? Shashlilar bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shashlik bormi? Bor aka. Nechta? 10 ta. Bo'ldi aka, siz kirib turavering, men o'zim tayyorlab qo'yaman. Tezroq bo'ladimi? Bo'ladi aka. Qara lekin. Bo'ldi aka. Vey! Lekin qarzga emas aytib qo'yay. Pul bor. Vey, shashlikni tezlashtiray. Namuncha baqirasan? Mana olib keldim. Nechta deding o'zi? 10 ta. Mana yetib qolar. Qo'y, bitta bitta. Ha, yaxshi. Ey, yengilikni eshitdingmi? Qanaqa yengilik? Yaqinda shahardan bir qiz ko'chib kelibdi biz tarafga. Millioner qizi. Ha. O, do'stim, mana shunaqa qizga uylansang. Qorang tillada. Obbo, yana keldi mana. Bitta. Yo'q bugun sochlik. Nechta tech kerasang, yo'q sochlik. Qarab turlaring, ko'rasanlar. Bar, bar, bar. Mangal ochilik. Mangal ochamiz. Qo'ying ketib. Ko'mirlar. Menga qaralaring. Ishlaysanlarmi, yo'qmi? Qachon qarasa gap sotib o'tirasanlar. Bo'ldi, bo'ldi. Ishlamasalaring boshqa odam bor. Bo'ldi. Ishlaymiz, ishlaymiz. Bo'ldi, tez-tez. Mashina bilib qilaring. Shashlik bor, mana shashlik. Shashliklar bor. Shashlik. Men ketdim, bo'pti. Bo'pti, bor, qara. Mana shashliklar bor, kelib qolinglar mana. Qishlog'imiz ancha o'zgarib ketdi-da. Ha, nimasini aytasan, Laylo? Juda chiroyli bo'lib ketdi. Havosi juda ham boshqacha-da. Shaharda unaqa emasmi? Shaharda qanday qilib kun o'tganini bilmaysan. Bu ovqatlanadigan joy yaqinda ochildimi deyman? Shunaqami? Ha, qishlog'imizdagi bir yigit ochdi. Yaxshi. Vo. Salom, Shahlo. Iye, salom. Dilshod, qalaysan? Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Qalaysiz? Yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingizchi? Kechagi ish uchun uzr. Hech qisi yo'q. Mehmon? Bizni qishloqda zerikib qolmadingizmi? Yo'q, zeriktirishmayapti. Agar zerikib qolsangiz, qishloqni aylantirishim mumkin. Yo, shart emas. Yanada kunga o'xshab mashinangiz buzilib qolmasin. Ye, tinchlikmi? Ha, qo'yavering. Ketdik. Aylanmasangiz o'zingiz bilasiz. Senga ham gapiramanmi? Ey, yozamiz, ey. Gavdaylik ko'tar, qorinni tort. Qorinni tort. E, qaqa tortadi? Mana qaqa tortaman. Ko'rinib turibdi. To'ruvchiki bir nachili. Hurmatli teletomoshabinlar. Bugun qishlog'imiz haqidagi ko'rsatuvimiz. Stop! Nima qilib tursan kamerada? Mana bu qachay. 4 3 2 Ketdi. Bugun ko'rsatuvimizni o'sha mashhur Ganga daryosidan olib boryapmiz. Stop! Qanaqa Ganga? Qanaqa Ganga? Ugam daryosi-ku bu. E, Ugammi, Gangami daryo-ku. E, odamlar biladi. Ha. Ugam daryosi miloddan avvalgi 1200-yinchi yillarda Xolavachcham tomonidan qazilgan. U 1217 dardga davo. Kezi kelganini shuni aytib o'tish kerakki. Assalomu alaykum. Stop! Qanaqa assalomu alaykum, ha? Qanaqa assalomu alaykum ko'rsatuvning yarmida. Deb esimdan chiqib qoldi boshda salomlar. Esingdan chiqib qolsa qoch. O'zim o'taman. Boshlaymiz. Gapir. Ha. O'tir. Hamma qo'lda kelgan ish qilsin. Ey, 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 bu bu. Doruvchi kim bor? Ugam daryosi. Kunduzlari
ısık, keçeleri soğuk bulup akadı. Uşbu derya, samolyot tezligiden de tezroq bulup, soğatıga 2.5 kilometre tezlikte... Hey, hey, hey! Sen adamlar ciddi oynayıp sana. Kalk var diyor adam. Ciddi oynayıp sana. Stop! Kalakangi, kalakangi. Ne var bu da evi? Ne var şuna kadar ya bu? İki yarım değilsen be. Ne var bu da? Doğru yapır. O da bana bakamaz. Ne var sen? Can. Hazır. Layla Han. Geçiriz. Esselamu aleyküm. Aleyküm esselam. Yaxşı mısınız? Qayerga ketyapsiz? Uyga ketyotdim. Xohlasangiz kuzatib qo'yishim mumkin. Men ham kakras shu yoqqa ketyotdim. Ha, yo, shart emas. O'zim yetib olaman. Rahmat. Agar xohlasangiz, shu yerda qolishingiz mumkin. Bu yerda biz ko'rsatib olyotdik. Ana bizning guruh. Ha. Tohir aka! Oo! Voy Tohir aka! Ha. Shunchalar sizlar qalaq tebay olib chiqaman. Hozir samolyotdan chekincha tushadi. Ha. Qo'llaring bitta ariy olib kelish kerak edi. Hop, kechqurun joyingizga pozijonib ketlaring. Osh damlab beradi. Alo, Bahrom Nazar bilan Alisher Fayz nerede oyunu oturttun? Nima qilay? Ayt! Alisher Fayz! Ko'taringlar narsalarni! Ya, oturup olsan hammang o'zingcha. Umonli bolalarni ham chaqir, bekor ham yurgan ekan. Hop. Ha, hop. Shuncha san'atkorlar bizni qishlog'imizga kelganmi? Ha, endi pullarini to'lab o'zim olib kelganman shu yerda endi qishlog'imizdagilar xursand bo'lsin deyman. Mashhurlar bilan ishlash hobbim bor. O'zi bu ko'rsatuvni qaysi kanaldan olyapsizlar? Bu ko'rsatuvni National Geographic. Eshitganmiz? Yuring, qishlog'imiz bir aylantiramiz sizni. Yuring. Lekin bizni ko'rsatuvimiz juda ham mashhur. Nafaqat qishloq, viloyat, respublika ham tanishadi. Oh, alo, qizil ko'ynakli bola bor-ku. Bizni eng ashaddiy muxlisimiz bo'ladi. Endi sizga aytsam. Voy, ana Shahlo opa. Qalaysiz Shahlo? Yaxshi, rahmat. Shahlo opa, qayerga ketyapsiz? Tepa qishloqdagi dugonam Mohiradan xabar olib kelyapman. Yuringlar, uyga ketyapsizlarmi? Ha, uyga. Shu tarafda ishim bor edi, kuzatib qo'yaman. Qishloqimizni bermayapsizmi? Yo'q, rahmat. Ancha o'rganib qoldi. O, g'ayrat aka. Hey. Aka deb qo'ydim-a? Ha, eshitmayman, eshitmayman. Qachon o'raka olasiz bu o'tirishingizda, ha? Qovlab berarman o'sha o'rayni. Damın çoğu adamı. Ey, ötken yılan maşına kadar diz. Hamma sözler erip, çırıp gitti. Ya 30 yıldan beri kim kavla bir vattı odı? Suç işini kim kı bir vattı? Ya öyle sen yapma. Ya orgul demesen uğrayın da. Ayta sizi koyasız. Bu masam, ana Abdurrahim Ak'a tayyor turup da koşnumuz. Kavla tamam. Kavla sen kavla tur. Pulin bu sık kavla. Abdurrahim Ak'a kı veredi. Lekin soka yakı veredi. Kavla. Sizga gapirgini qoch. Bo'pti mayli. Yaxshi qolinglar. Bo'pti, xo'p. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum pocha. Qatti yurib chalasanlar. O'rtog'larimiz bilan edik. O'rtog'imni ham sot yuradimi? Assalomu alaykum. Ye. Qani, yaxshimisiz? Sog'lar yaxshimisiz? Ha, rahmat. Omonmisan? Ha, rahmat. Sog'lari yaxshimi? Ha, sekin bo'ladi. Bo'lsin-chi. Zo'r bo'lasan deb aytaman. Rahmat, rahmat. To'ylab otimi to'ylab? Ha, bo'pti-bo'pti. Yo'q. Ha, xudo xolasa. Bu to'yga bormaysan mana. Endi xudo xolasa. Ha, borgan mana. Men ham o'zim o'tkazib beraman. Sendan boshqa odam qilib qo'y. Qaratiga bitta chiroyli qarsakinglar. Onani ketisan. Hop, sog' bo'ling. Yaxshilik bo'lsin. Aman bo'ling. Hey, maqara xotin. Mali dodamdan qolgan qimmat qo'lyozmalarni topdim. Dodamdan qolgan. O'sha qo'lyozmaning asosiy qismi mana shu 3ta daraxtning tagiga ko'milgan ekan. Juda qimmat turar ekan u. 1 million dollar turar ekan. Mana shu qo'lyozmalar. Eshitasanmi, xotin? 3ta daraxtning tagiga ko'milgan ekan. Shundaymi? Tez ko'rishaylik. O'zi ham o'sha yerda yozib qo'yibdi, anaqa qilib. Arabchasiga qilib, arabchasiga. Nima deysan? Bir nima dediz? Hech mana deganim yo, ishini qilsang-chi. Kovlamaysizmi? Gapir bo'ldimi? Kovlamasangiz kovlamang. Kovlab beraman dedim-ku. Shuncha kovladik, chuvalchak ham chiqmadi-ku. Jam, uyg'onib qolishadi hozir.
Kumga odam pishiqqa o'xshaydi. Chuqurroq ko'lash kerak. Yarim soatdan keyin tong otadi. Qo'shinni ko'rib qolsa nima degan gap bo'lamiz? Ey, xotiraman. Yo'lini topib qo'yganman. U bukim ko'rib qolsa, chuqur shov ko'rsatuvga joy tayyorlayapmiz deymiz. Tayyorlishing yo'q-e. Nima qilay? Hech omadim yurishmaydi. Kim nima desa ishonib ketaraman. Hal qarab turasan. Millioner kelinga uylanib olaylik, hammasi zo'r bo'lib ketadi. Qo'limizda jaraq-jaraq pul bo'ladi. Televideniyaga ishga kiramiz. Men eng yaxshi boshlovchi bo'laman. Sen eng yaxshi tasvirchi bo'lasan. Jon Rid, Jon Rid, Jon Rid, Jon Rid. Senga zo'r kamera beraman. Rid oberasan. Bo'ldi. Faqat hozir chuqurroq qazi. Qo'lima, harakatimizni qilaman. Nimaga unda harakat qilmaymiz? Kallamga hech narsa kelmayapti. I reja bor. Nima? Millioner qizlarga millioner bolalar yoqadi. Millioner bo'lamiz. Ha, mana kameramni sotaman. Kamera kerak emas. Kostyum sotamiz. Kostyumini puliga 10 kilo sabzi ham bermaydi. Ey, shunchaki millioner qiyofasiga kiramiz. Ana! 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 Layloya kerak emas. Kanalizatsiyaga o'xshayapti. Olmadim, iskemadim. Tar! Xazina so'zini buyursin. Ketdik. Qayqa boramiz? Yur. Xotin! Oy, xotin! Tur, tursanchi! Peshim bo'ldi, peshim! Voy, ha, labbay! Jakob uxlaysan-da, qanaqa bo'lib qolgansan sen o'zi? Bolira tursang o'lasanmi? Nima bo'ldi? Nima qildingiz? Tinchlikmi dadasi? Voy, o'lay! Qalayman bi. O'raga qara, o'raga. Qalay. Tinchlikmi ish qilib? Tushunmadim. Kechqurun haydavording-ku. Endi xure otganingizdan keyin haydadim-da. Haydaganingiz mana alamimdan o'riq qazib chiqdim. Sabzi o'radoding-ku, kattaroq qazib yuboraman. Qara, voy, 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 qo'llarim og'rib ketdi. Shunchalik kuchingiz bor ekan, mangina bilmay yurgan ekan mana. Mani kuchimchi, bunaqa o'rilardan 10 tasiga yetadi. Sen qadringga yetmaysan. Faqat kere baxtimga anu, o'rtakash dumbo boru, nima edi oti? Ke? Tog'ir, tog'ir. O'sha omon bo'lsa bo'ldi. Uni nima aloqasi bor o'raga? Endi nima ishing bor seni, yetib qo'ydim de. U og'riga o'rib qo'ylash. Bugun vaqtingiz bormi, Shahlo opa? Yo'q, nimaga? Shaharga tushib, bu narsa osiyimikan degandim. Keyin safar boraylik, ishlarim ko'paydi. Mayli. Unda o'zim tushib chiqarman. Mayli. Rahmat, Ergash aka. Bitta rejam bor, xudo xolisa o'xshasa, bitta yangi do'kon qurib beraman sizga. Bo'pti aka. Pandi. Ey. Yaxki. Iya. Assalomu alaykum, Jamshid aka. Ko'rmaganimni qarang. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi. Qarzingni qachon berasan? Beraman aka, hozir sal sharoit bilasiz o'zingiz. Hozir bitta ish bor, shu o'xshasa. 2 oydan beri aldiysan. Qarzingni bersang ber. Bo'lmasam ko'zingni ochsang, molxonada ko'rasan o'zingni. Molxonada akajon mollar yotadi-ku. Men nima qilaman u yerda? Sizlarga bir sirimni ochaman. Millioner kelinni eshitdinglar? Boshlar har doim gide. Hozir biz u bilan sevishyapmiz. Yaqin to'yimiz. Bahrom notaris bilan gaplashdim. Agar uylansam, yarim puli menga o'tarkan. Shuni biling aka. To'yda 7 tasgina qarzimmi? 2 barobar qilib qaytaraman. Bo'pti, qara o'zingga. Qarayman. Osh qilaylik. Yaxshi to'linglar aka. Yaxshi to'ling. Tezlash. Hop, hop, hop.
جان ریتقانی الو جان ریت اولا بای تیز اوگه که گن نمکه بیتا پلان بار اپا آز بارا من آب Assalamu alaykum. Oh, assalamu alaykum hojona, hojota. Assalamu alaykum. Va alaykum. Sizning huzuringizga, xonadoningizga Quvayt shahzodasi Tohir ibn Humsoniy tashrif buyurdilar. Qayog'i? Ya Alloh, ya Alloh, la la, ibn Humson, ibn Jalloh. Assalamu alaykum, ya Alloh, ya Alloh. Va alaykum assalom, kelinglar, mehmonlar. Qaysi shahzoda dediz? Quvayt shahzodasi Tohir ibn Humsoniy. Yalla, la, la. Haligi shahzodamizda nima ishlari bor ekan? Shahzodamiz sizning jiyaningiz Malika Layloga ko'ngil qo'yibdilar. Yalla, yalla, la, la. Habibi. Layloga sovchilikka kelibdi. Yalla, yalla, ya. Ana. Yalla. Shahzoda. Assalomu alaykum qaratiga. Sonlaringiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Hammiz. Assalomu alaykum, hoji ota. Va alaykum assalom, yaxshi-ku. Mamnun. Lekin. Behijona, hoji ota, behijona. Qani beri kechi. Bismillahirrohmanirrohim. Hoji ota. Ey! Ko'rdingmi? Meni yaxshi ko'radi. Qattan bildi. Yaxshi ko'rmaganda salom beramidi? Tushunyapsanmi? Ey, menga qara. Ana u mangal nima bo'ldi? Xo'jing kelyapti, qarab tur. Ey, nima qilib yo'lim to'sib tursanlar? Nima ishlamasanlar? Biz sizni ishlamaymiz. Ha. Qatta ishlaysan. Biz shaharning o'rtasiga mangal ochamiz. E, qaysi pulingga ochasan? Pul hozir o'tib ketdi. Qochsan ham yo'limdan. Mangalda marinovka chiqilib ishga olamiz sizni. Ko'mirni belgi bilasizmi o'zi? Laylo, yaxshimisiz? Shaharga bo'lsa, o'tiring, tashab qo'yaman. Yo, rahmat, kerak emas. Avtobus menimcha hali beri 1 soatda kelmaydi lekin. Yo'q. Ha, unda mayli. O'sha kun uchun uzr so'rayman. Sizga qo'pol muomala qildim. Ayib kelib yurmaysiz endi. O'sha kuni kayfiyatim yo'q edi. Mayli, hech qisi yo'q. Esimdan ham chiqib ketgan. Shaharga nega ketyapsiz? Do'kon aylangana. Ustimga bir narsa olmoqchi edim. Balkim tanish do'konga olib borarman. Yo, rahmat. O'zim topib olarman. Topguningizgacha vaqt o'tib ketadi. Avtobus ham ketib qoladi. Ulgurmaysiz? Agar ulgurmasam, taksida keta qolaman. Balkim o'zim olib qo'yarman. Yo, rahmat, o'zim keta qolaman. Ha, aytgancha, taksiga qayerdan chiqasiz? Mana. Спасибо. Sağ bo'ling.
qilasiz? Yaxshimisiz? Yaxshimisan, Malika? Yaxshi. Bugun sizlarda 70% siz ketgan? Yo'q. Ha, bugun bizda 70% skidka. Sizga o'sha yoqyaptimi? Ha, chiroyli ekan. Ha. Mana bu yoqdimi? Ko'ray-chi. Chiroyli ekan-a? Nech pul? 25 ming. Rostami? Ha, bugun bizda skidka. Nima qilyapsan? Ha, Qosim aka, ko'rinmay ketdingiz. Haligi men senga bir gap aytmoqchi edim. Nima gap aka? O'zing tushunasan. Uy qurishim kerak, mashinam almashtirishim kerak. Qisqasi, men sevib qoldim. Yo'q, meni sevib qolishdi. Kim? Faqat baqir chaqir qilma. Men Laylo haqida gapiraman. Unga uylanmoqchiman. Nima? Battar bo'l. Yedim jilqida kechda quyosh balqidi ko'zimga tanish ko'za sirdaryoda qalqidi kimsa yo'q o'ng solimda ya otchilov qo'limda ya qaramasam ko'zaga ey paydo bo'ldi jonimda ya Ko'zadan shoshib sumirdim bo'zadan sehrgar u qiz sehrgar yo'qdan tushib olay desam jonim chiqib titizadan sehrlar u qiz sehrlar jilonimiz pari ekan parilar sarlari ekan sehrgar u qiz sehrgar ey ism og'im borayotir sirdaryo teskari ekan sehrlar u qiz sehrlar Siz jigitlik paytim, ha? Masxara bozlar. Jon Reid. Yer. Qora ko'zli badamim jon o'yna, yar o'yna, erkalab gulim o'yna. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bitta shashli tayyor. Siz so'raganingizda berganmiz u aka. Yaxki. Bor. Mana aka. Ma. Tez yo'q. Keldingizmi, Shahlo opa? Keldim. Ah.
tushlik mi? Junrid, sen romantikani tushunasanmi? Qanaqa romantika? Soat 3 bo'ldi-ku. Xotinim chiqsa tragediya bo'ladi. Men o'yladim. Juda ham ko'p o'yladim. Shaharli qizlar qanaqa bo'lsa yoqadi? Romantichni bo'lsa yoqadi. Xossa romantika qilishing uchun mana u bor-u. Shuhrat magazinchini turg'izib, 10 ta shaham qarzga olib, kino oldiga borishimiz kerakmi? Yo'g'i. Romantika qilamiz. Men Shohruxxon, u Laylo kajol bo'ladi. O'tdi zo'r. Plan bor. Har plan deganingda yuragim dizillaydi. O'tgan safar ham Farhod va Shirin qilamiz deganingda suvga oqib ketishimiz hal qoldi. Bu safar benzinda yonamiz. Men 3 ta bolam bor. Uchalasi ham bog'chaga boradi. O'yla, kelajak haqida o'yla. Jonrid. Iltimos, qo'l qo'y bering Jonrid aka. Yoningda qizlar kirdi, gapalak bo'lib yuribdi. Hamma qizlarga yoningga kelib olgan Jonrid aka, iltimos. Jonrid aka, iltimos. Men sizni yaxshi ko'raman, Jonrid. Men shu tog'lar orasida nomim chiqmay o'lib ketishni xohlamayman. Roziman. Xotin kutadi. Karyera kutolmaydi. Ishonardim senga. Kelishdik. Laylo. Mana. Tohir. Ha? Ish qilib, o'zimiz yonib ketmasak bo'ladi. Meni bilasanmi, bir ish qilsam o'ylab ish qilaman. Bilgan uchun aytayapman-da. Benzin quy. Tezroq bo'l. Ala bo'ldi. Shunday qilsang bo'ldi, yoqib yuboraman. Yuragimni chizib berdim, qaramading. Xaritasin tuzib berdim, qaramading. Hayotimning xaritasi. Borishingni qil. Yuragimni chizib berdim, qaramading. Xaritasin tuzib berdim, qaramading. Hayotimning har lahzasin qo'llaringga. Olaylo, yaxshimisiz? Sog'lingiz yaxshimi? Yaxshimisiz? Tinchlikmi? Kech bo'lganda? Qishloqni boshiga borib kelinglar. Nima gap? Tinchlik, Laylo. Yuring shundoq ko'chani boshiga borib kelinglar. Bormasangiz bo'lmaydi, iltimos. Nimaga tushmadim? Mazasi qochib qoldi. Faqat yotibdi, og'zidan ko'p kelyapti. Laylo deb yotibdi. Iltimos sizdan yuring. Nimaga doktorga bormadingiz? Voy, doktor Skori Pashani hammasi keldi. Faqat siz so'rayapti, Laylo, bormasangiz bo'lmaydi. Agar u bu narsa bo'lsa, kim javob beradi unga hozir? Bor, agar bormasangiz, ustingizdan yozib beraman. Laylo tufayli o'lib ketdi deyman. Tushundingizmi, iltimos. Qishlog'imiz eng zo'r raisi Abdujalilni shogirdi bo'ladi. Agar bormasangiz bo'lmaydi, Laylo, iltimos. Mana, ko'chani boshda, Farhod makanchini yon boshda. Yuring shunday boramiz, qaytamiz. Yuring, iltimos. Yuring. Unda men ustimga qanaqa ustingizga osib o'lib qoladi, yuring dedim. Bo'pti, yuring unda. Yuring. Ya xudoy. Salom Layla. Siz uzun so'z
sochlaringiz shahlo ko'zlaringiz. Kamon qoshlaringiz, g'uncha lablaringiz. Qizil atirgul degan yonoqlaringiz meni o'ziga rom qildi. Men sizni sevaman. Bir daqiqa. Alo, yüreği yanlış gerekiydi oğlum, joli joli. Ahmak. Ya rastan yüreği yanlış gerekiydi, adam yanlış gerekiydi. Canrit! Canrit! Hiç gayrı yarama yaptı mı? Yok, yakışı oturum ben. Ola o kanak uçuramız yani. Pajarını çakırıp koyuyorum ben. Yine ama kim gelirken de. Tohir iltimos mana shu ishlarni yig'ishtiraylik. Qishloq jonim ketib ketdi. Butun qishloqni oldi sharmanda bo'ldi. Ey, hammasi yaxshi bo'ladi. Xavotir olma. Plan bor. Ey, har plan deganda yuragim jizillaydi. Ey. Millioner kelinni o'g'irlaymiz. Ne? Jinnimisan? Bir kam o'g'irlik qilganimiz qoldi o'zi. 1 million beraman. Ey. Sal meni yoningda pul uchun yurtdi deb o'ylaysanmi? Ya uyat senga. 3 million beraman. Qachon o'g'irlaymiz? Bugun. Aytib qo'y, o'sha kuni men yo'q edim. O'sha kuni gapda edim. Bo'ldi. Gapdan chiqib kutubxonaga borganman. Bo'ldi. Kutubxonadan chiqib choyxonaga ketganman. Bo'ldi. Xo'p, kelishdik. Tun. Hamma yoq jimjit. Chigirtkalar chuvlab turibdi. Murdalar chalg'i ushlab turibdi. O'ylay agar. Начали. Tinchlikmi? Voy, voy. Nima qilganing bu? Voy. Tinchlikmi dedim. Sendan so'rayman. Quloqing karimi nima balo? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum oyijon. Saodat opa Laylo uydami? Nimaga keldingiz? Anaqa haligi Laylo man noto'g'ri uchun-da shuni aytmoqchi edimki, qilar ish qilib qo'yib, uyalmay bizdek bo'lib mamta turishingizni qarang. Laylo uyda yo'q. Laylo ketgan. Laylo bu yerda turmaydi. Layloni boshqa bezovta qilmang. Meni ham boshqa bezovta qilmang. O'zi bezovta bo'lib yotibsiz. Jonrid! Jonrid!
Bo'ldi endi xafa bo'lmagin, uzr so'radim u, ketdik. Ya bormayman. Shaharda senga o'xshaganlar tiqilib yotibdi. Men o'zim ishim bilaman zato. Men normal operatorman. Motor! Bo'ldi endi xafa bo'lmagin. Borsa ishing qil. Men shaharga borib ish topaman o'zim. Bu yurishimizni hech kim bo'lmaydi aytib qo'y. Kelajagimiz nima bo'ladi? Karyera nima bo'ladi? Qana karyera? Hali biz mashhur bo'lib ketamiz. Shunaqa mashhur bo'lib ketamiz hali tasavvur ham qila olmaysan. Muxlislar olqishi. Jon Rid, Jon Rid, Jon Rid. Iltimos qo'l qo'yib bering. Iltimos vaqtim yo'q qizlar, keyinroq kelinglar. Jon Rid, Jon Rid, Jon Rid, Jon Rid. Iltimos rasmga tushmasak mayli, Jon Rid aka siz bilan. Jon Rid, Jon Rid, Jon Rid. Qara lekin aldi. Ketdik. Bismillah arrohmon. Sekayda ishlatib tushmasin. 1.5 dollarga oldim. 1800 so'm turadi ishlatib. Meni kechir. To'g'risi Shahlo opa, nimaga kech unaqa ish qildingiz? Zarda qildingiz. Hozir nimaga bunaqa uzr so'rab turibsiz? Men sizni umuman tushunolmay qoldim. Qosim meni sinamoqchi bo'lib, hamma gapni yolg'on gapirgan ekan. Iltimos, meni kechira qolgin. Mayli. Hammada ham bo'lib turadi bunaqa vaziyatlar. Kechirding-a? Mayli. Ha, ertaga Dilshod tug'ilgan kuni ekan. Xabaring bormi? Ha, xabarim bor. Mayli, birga boramiz. Xo'p. Yaxshi dam oling, Shahlo opa. Shunda a'lo odam uyga kelib, shuna qarasa yo'q ekan. O'zingizga yetib o'tirib, parimish shiray chotib. Assalom. Oy boy. Pulni qachon berasan? Yo, aka bo'ldi. Unda muammo yo'q, bo'ldi. Sharoitim bilasiz-ku. Beramiz, aka, beramiz. Birinchi bor. Bugun pulni qanday bo'lmasin tug'asan. Kayfiyatim buzmay, aka jo'roniki tumozida. Ochiqlaring. Keremez aka. Okey. Yok aka, beraman durum. Yavaş hareketini kıl. Valla. Aldı gönü can ye. Valla valla. O'zim tutib olgan, bo'p, gap yo'q, zo'r, zo'r. Zo'r, zo'r. Zo'r, zo'r. Jarzdagi bo'lgan muammo yo'q hozir. Hozir xalqlar, hozir. Muammo bo'lishi mumkinmi? Hozir, hammasi. Kechirasiz seni. Zo'r, zo'r, shag'lar, zo'r. Ikki daqiqa mumkinmi? Tinchlikmi? Tinchlik. Siz ovqatlanaverim, ovqatlanaverim. Hamma qarab turibdi, nimalar deyapsan? Hal nima deb endi deyman. Alo. Siz menga 5 bilan qarz berib tura olasizmi? Qaytarish sharti bilan. Men buncha pulni qayerdan olaman? Yo, siz eringiz o'lgan, eringizdan meros qolgan. 5 million berib turing, bir oyda qaytaraman. Qayerdan oldingiz bu gapni? Bularni onalardan. Nima? Iltimos berasizmi? Berishsa, qarab turing. Men sizni xudoga soldim. O'rtoqlar! O'zicha. O'rtoqlar! Tixa-tixa, o'rtoqlar! Bir daqiqaga e'tiboringlar qarab tushunasiz, so'rayman. Hayotda shunaqa odamlar bor. Qo'lida jaraq-jaraq pul bo'lib turib, birovga yaxshilik qilishni xohlamaydigan insonlar bor. To'ppa-to'g'ri. Bor, bor. Ular uchun pul hayot mazmuniga aylangan. Mana bittasi. Eridan million-million pul qolgan. Men bugun kelib 5 million qarz so'rasam, menga qarab, qattan olaman deydi. Bu hayot. Vay pa. Ber. Toppa to'g'ri, pas. Bersa nima qiladi? Qarzga so'rayapmiz-ku. Kechib olishga emas.
Ben sizi hürmet ettim, Kudagı saldım. Siz adam padam betekarsın. Öber varın, öber varış gereği ucu. Cinli misin? Niço, papağız boş ver. Hey. Huzur beyiz. Kız. Kulağa uzun bırak, ap gitsem karşılığı yok. O artağına tıkırıp uzmayız. Daha mı etanız? Bugün beni kısamdan. Layla, Layla toxta. Tinch qo'ying. Sizda muhim gapim bor. Meni sizda gapim yo'q. Ichkarida bo'lgan voqealarni noto'g'ri tushunyapsiz. Hamma ham bir xil emas-ku. Ketsin ketur. Men hali yulduz bo'lib ketaman. Dastxat so'rab kelasan. Sen mashtoqlar orasida noming chiqmay o'lib ketasan. Tushundingmi? Jovid. Ey, kamerasiz. Voy. Ey, assalomu alaykum, jon. Voy. Biz bilan ketadigan payting bo'ldi. Lavz qilib lavzingda tura olmadingmi? Ushalaring. Stop. O'zim bilaman. Yare. Ya qolay da, lavasi pulim bo'lsa, jonim bo'lsa, me. Ya boshim xotirmagan mani, etib turib kelaman. Nima qilasan odam haligi? Dovdiratib, batir o'ltirib qilyapsan. Alaykum assalom. Ha, Laylo? Tinchlikmi qizim? Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Nega kayfiyati yo'q buni? Bilmadim. Men narsa dedingmi? Yo'q. Ya tavba. Tinchlikmi kim? Bir balolar boshga yursan desan. Tezroq qayting. Nega keldingiz? Shahlo, iltimos, meni kechir. Nega endi kechirar ekanman? Bilmay xato qilib qo'yibman. Iltimos, bir safar kechirgan. Hech qachon. Kechirishing uchun hamma narsaga tayyorman. Uydagilaringizga ham aytib qo'ying. Ovora bo'lib kelib yurishmasin. Bir safar kechira qo'ygin, iltimos. Oxirgi marta so'rayapman. Yo'q. Bo'lajak qizimizning ismini nima qo'yamiz? Nargiz. Voy. Bilardim. Hey, jamadoningni qo'yib turmamda. Gapir endi. Haligi bexosdan og'zimdan chiqib ketibdi. Bozorda hamma to'y haqida so'ragandan keyin bilmasdan aytib yuboribman. Kechira qol endi, Laylo. Kechira qol endi, qolayna qizim. Bu ham haligi vaziyatda azgina siliyman deb. Mayli endi. Bo'lar ish bo'ldi. Qizim. Sen bizden kapı bulmasından ketken, iltimos senden, o zeyin, haligi, nimetse boladı. Esri kız sana o zeyin, kızım, kapı bulma. Yaşık olayla. Sani maji tiling, sani tiling. Sani bir kuni hali. Hali. Sabziga xush qo'm borsa bo'lar ekan tiling sani. Yet tiling net sani.
Kechirasiz. Nima gap, avtobusda odamlar yo'q? Chunki bu avtobusga sizdan boshqa odam chiqmaydi. Sizga bitta savolim bor, maylimi? Mayli. Sizga kelishgan, aqli hushi joyida, yaxshi bola qo'lingiz so'rasa rozi bo'larmidingiz? Yo'q. Shaharga tashlab qo'ya olasizmi? Mayli, faqat bitta shartim bor. Hurmatli Tohirovlar oilasi, sizlarni mana bugun 2018 yil 22 mart nikohingizlar qayd etilgan kun bilan chin qalbdan tabriklayman. Sizlarni Tohirovlar oilasi deb e'lon qilaman. Bir-biringizni tabriklashingiz mumkin. Marhamat, qani. Tabriklaymiz. Laylo? Ha. Ish qilib, rostdan millionermisan? Qani, tabrikda davom etamiz. Qani.